Assalomu alaykum yana bir bor. Biz Kubi Rubigimizni 6-chi bosqichiga yetib keldik. 6-chi bosqichimizda Kubi Rubigimizni shu burchaklarini to'g'rilab olamiz. Hozir bizda hech qaysi svetimiz to'g'ri kelmayapti. Uning uchun yaxshi. Hozir biz qizil svet bu yerga keladi. Siz kubirubikni shunday ushlab olsangiz, mana o'zingizga udobniy qilib ushlab olasiz. Mana bu yerda ushlasangiz ham bo'laveradi. Mana qizil svetimiz bu yerga, bu yerga, bu yerga tushadi. Shunda to'g'rimi? Tak. Biz endi hozir buni qaysi to'g'ri kelishini, shu burchaklari to'g'ri kelishi kerak. Shunisini qidiryapmiz. Так, bu svetimiz ham bu yerga kelmaydi. Bu yerga tushish kerak. Shunda to'g'ri bo'ladi. Mana kubirubikimizni shunday ushlab olamiz. Mana o'zingizga udobniy qilib ushlab olasiz. Bitta bu yoqqa. Bitta pastga aylantirdim. E, bitta bu yoqqa aylantirasiz. Keyin buni tepaga bitta. Bitta orqaga qaytarasiz. Yana bitta bu yoqqa. Orqaga qaytaramiz. Orqaga qaytarib, buni orqaga qaytaramiz. Mana. Kubirubikimizni hozir mana qaytarib oldik joyiga. Tak, yana endi qaysi to'g'ri keladi? Shuni qidiramiz. Yana to'g'ri kelmayapti. Tak, bu svetimiz bu yerga tushishi kerak, bu yerga o'tadi. Yo'q, unda to'g'ri kelmaydi. Bu svetimiz mana shu svetimiz hozir joyida turibdi, to'g'ri turibdi mana. Bu svet bu yerga o'tadi, bu yerga o'tadi. Buni biz to'g'ri deb hisoblaymiz. Mana shu yerdan ushladim, mana bu qizilimiz bu yerga o'tsa, bu qizil bu yerga o'tadi, bu ko'k bu yerga o'tadi. Shunda svetlar joy-joyiga to'g'ri keladi. Bitta bu yoqqa xuddi shunday kombinatsiya qilasiz. Bitta bu yoqqa, bitta bu yoqqa, bitta bu yoqqa, yana bitta bu yoqqa. Bitta orqaga qaytarasiz. Bitta bu yoqqa. Orqaga qaytaramiz. Mana. Ko'rib turganingizdek, mana kubirubikimizni mana oranjiy olovrang joyiga keldi, ko'k mana joyida tepasida turibdi. Qizil svetimiz mana ko'k bu yoqqa o'tish kerak, to'g'ri. Bu ham joyida to'g'ri turibdi. Endi bu yerda qizilimiz to'g'ri, bu ham to'g'ri. Tak, bunimiz joyiga to'g'ri kelib tushibdi. Bu 6-chi bosqich edi. 6-chi bosqichimiz juda qiyinroq. Juda iloji boricha videoni to'xtatib, o'zingiz amalda kubirubikda terib harakat qilasiz. 6-chi bosqichimiz murakkabroq qolgan bosqichlarga nisbatan. E'tiboringlar uchun rahmat. 7-chi bosqichda ko'rishguncha.